Xo'sh, o'rtoqlar, assalomu alaykum. Bugun men bitta video qilaman deb va'da bergandim. Kommentda bu savol nima edi? Firma kodini bermayapti. Yutuq chiqqan. DST biz to'ldirdik. Pulini bersang, keyin senga kodini beramiz degan. Shu haqida men video qilmoqchiman. Nima qilsa bo'ladi? Bunaqa momentda bundan oldin men bu haqida men video qilgan. Agar videolarimni ko'rsangiz topasiz. Lekin yana men qo'shimcha bugun shu haqida ma'lumot bermoqchiman. Agar qisqa qilib aytganda, firma agar siz uchun o'ynagan bo'lsa, email adreslarini bergan bo'lsa, hech nima qila olmaysiz. O'zingiz u yutuqni kodini ola olmaysiz, agar sizda email adres bo'lmasa. Buni iloji yo'q. Bunaqa holatda nima? Bitta qiladigan ishingiz elchixonaga yozish. Mana shu firma, mana shunaqa. Mani o'ynatdi, lekin mana hozir kodini bermayapti deb. Lekin shu firmani ham aniq ismi, familiyasi, adresini bering. U elchixonani o'zida o'zi adelni departamenti bor. Adelni ishchilari bor. Mana shu narsa bilan shug'ullanadigan. Endi ular masalan sizga har bitta qadamini aytmaydi. Ha, bo'ldi. Biz endi bunday qilamiz, bunday qilamiz deb sizga bu narsani aytmaydi. Bular o'zini hisob kitobi bor. Buni o'zini O'zbekiston davlati bilan o'zini bir dogovorlari bor, o'zini bir nima o'zini bir kelishuvlari bor. Shunga asosan bular ishlaydi. O'zbekiston bilan ham, o'zi ham. Bunaqa firmalarni o'zi qora ro'yxatga qo'yadi. Shunga qarab ishini tutadi. Agar shunaqa firma orqali bitta odam emas, 100 ta odam masalan yozsa, isbot dalillari bilan, to'g'rimi? Endi yillar davomida bo'ladimi? Birdan bo'ladimi? O'zi bunaqa shikoyat ko'p bo'ldimi bitta odam yo bitta firma? Uje Amerika elchixonasi chora ko'radi. Lekin sizga aytib o'tirmaydi ular. Chunki o'zi siz aytgan ma'lumotni ular tekshirish kerak. To'g'rimi? Ular bilish kerak. Haqiqatan siz to'g'ri gapiryapsizmi, noto'g'ri gapiryapsizmi, yo prosta alamdan gapiryapsizmi? Ular bilmaydi-ku, to'g'rimi? Lekin bunaqa shikoyatlar bitta odam yoki bitta firmaga qarshi ko'p bo'lsa, chora albatta ko'riladi. Albatta ko'riladi, lekin sizga bu oshkora qilmaydi. Men buni qilyapmiz, buni qilyapmiz deb. Qilib bo'lgandan keyin uje bular keyin buni o'zi chop etadi. Mana shunaqa firma bor ekan, mana shu qilayotgan ekan, mana unday qildik, bunday qildik, mana bunaqa chora ko'rdik, bunaqa chora ko'rdik deb o'zi bo'ladi vaqti bo'lganda. Shuning uchun o'zingiz hech nima qila olmaysiz. O'zingiz birdan u kodni ola olmaysiz. Buni iloji yo'q. Buni iloji yo'q. Endi bu bir tomoni. Ya'ni ikkinchi tomoni ham bor-da bu masalani. Bizani endi mana o'ziman 20-yilda mana shu 20-yildan boshlab mana shu DV bilan shug'ullanyapman. Avval masalan odam mani tushuncham boshqacha edi. Odamlar to'g'risida. O'zim mani endi tushuncha mana odamlar bilan ishlab ko'ryapmanki qanaqa bizada firma u yoqqa tursin, odamlarni o'zi ham gapiga turmaydi. To ishi bitguncha ha qiladi. Mana endi siz masalan yozgansiz, mana kodimni bermayapti. A kodingizni bermayotgan ekan. A bundan oldin mana shu firma bilan siz gaplashgandirsiz, dogovoringiz bo'lgandir, va'da bergandirsiz, men bilmayman. To'g'rimi? Lekin agar va'da bergan bo'lsangiz, endi firma bilan qancha u dogovoringiz 1000 dollar bo'lganmi, 20000 dollar bo'lganmi, 2000 dollarmi, 3000 farqi yo'q. Agar siz va'da bergan bo'lsangiz, shu pulni berishingiz kerak. Agar va'da bergan bo'lsangiz, agar va'da bermagan bo'lsangiz, u boshqa gap. Lekin ko'p bizada odamlarimiz va'da beradi. Qay, yutuq chiqsin, yo vizani olay, ungacha nima, keyin biror narsa bo'ladi deydi. Endi sizni holatingiz shunaqami yo'q bilmayman. Lekin menda ko'p odamlarga, ichilgan odamlarimiz u viza olgancha yo yutuqchi chiqqancha, yutuqni kodini olgancha, yoki hamma ishga rozi bilan. Hamma ishga rozi. Lekin men vizani olgandan keyin yo yutuqni
o'gandan keyin keyin o'sha odam o'zgaradi. Qancha odamlar qochib ketgan, qancha odamlar haligacha pulini bermagan. Bizda O'zbekistonda shunaqa ekanda bir-birini aldash. Bir-birini aldash. Shuning uchun mo'sh bir tomondan to'g'ri. Mo'sh bir tomondan to'g'ri. Mana shu firmalarni qilayotgan ishi. Bu endi nima degani? Boshqalarga. Odam jarayonni bilishi kerak, o'zi o'ynashi kerak. O'zi o'ynashi kerak. Chunki bu qiyin narsa emas. Mana biza boshida bepul green karta qildik. 1 yilmi 2 yil. Keyin men o'ylab ko'rdim, yo'q, bunaqa qilish kerak emas. Odamlarga hammasini oson qilib, og'ziga solib berish kerak emas. U odam viza kerakmi? O'zi harakat qilish kerak. Bu odamga qancha yordam bersangiz, qancha hammasini mana tayyorlab bersangiz, unaqa odamga yordam emas, u zarar bo'ladi. Nimaga? Chunki Amerika kelganda hayot boshqacha. Mana qancha o'zi mana yutgan odamlardan so'ranglar, qaysi odam kelib Amerikada mazza qilib ishlayapti. Mazza qilib pullarni terib olyapti. Bunaqa emas. Amerikada bunaqa emas. O'sha Amerikada yordam beradigan odam yo'q. Bu tilni bilish kerak, bil qoida-qonunni bilish kerak. Shuning uchun ko'p mana shu odamlarga o'zi hech narsa qilmaydigan, faqat pulni berib qo'ygan, boshqalar qilib beradi. Amerika kelganda mana shunaqa odamlar azob chekadi. Men qancha bilan gaplashaman, baribir nimada panyatka O'zbekistonniki. Amerikaga kelib, bizda O'zbekistonda shunaqa odamlar hamma keladi-yu, shu bepul narsani izlaydi. Bolaga pul olish, davlatdan pul olish, bu O'zbekiston emas-ku. Amerika kelib, agar davlatdan yana pul menga bermayapti deb yursa, yo davlatdan qanaqa man pul olay deb yursa, bu uje bunaqa emas-da. Shuning uchun mana shunaqa odamlar uchun keladi-yu, bu yerda ham Amerikani ham O'zbekiston qiladi, davlatdan pul oladi, olib bog'cha puli, olib bu pul, u pul, qanishni yoqmaydi. Qanishni keyin mana bu respublikanslar, boshqalar bizga immigrantlar kerak emas deydi. Yo, u Amerika keldingmi? Masalan, hech kim nega nima qilmaydi? Sizga masalan o'zingizni ixtiyoringizga qo'yadi. Bor, mana kallangni ishlab, biznes ochasanmi, boshqa qilasanmi, biror narsa qilib pulni top. Mana sharoit bor. Senga hech kim gapirmaydi. Gaz chiqmaydi, svet chiqmaydi, nalogi kelmaydi, pajarni kelmaydi, boshqasi kelmaydi. Marhamat, keldimi ishla. Mana shuning uchun mana bu yerda mana qancha odamlar bor, bizani o'zimizda odamlarimiz mana Toshkent supermarketda ochgan. Yoki qancha truck kompaniyalari bor. Oddiy bolalar hammasi. Oddiy bolalar hammasi. Lekin qanaqa ishlayapti, qanaqa yashayapti? Chunki harakat qilyapti-da ular. Bizaga bunaqa emas. Bizaga bunaqa emas. Endi hammasi kelib o'zi ildizi mana shundan boshlanadi-da. Bizada kimdir o'ynab beradi, kimdir dokumentimizni qiladi. Biz hech narsani bilmaymiz. Bu yoqqa Amerika kelamiz. Davlatdan pul ololmayapman. Bunaqa ekan. Bunaqa ekan. Men bunaqa deb o'ylamagandim. U bu. Shuning uchun endi temadan sal chuqurroq nimaga o'tib ketdim? O'tib ketdim, lekin baribir hammasi ildizi shuda bu kasallikning ildizi shu. Men bu o'zi men firma bermayapti kodimni. Nima qilay? U birinchidan o'zi bunaqa holatga tushish kerak emas. Bunaqa holatga tushish kerak emas. Firma o'zi siz uchun o'ynashi kerak emas. O'ynasa ham firma yaxshi firmalar bor. To'g'rimi mana? Firmalar yaxshi firmalar bor. Masalan, Amerika o'z yaxshi firma. Men O'zbekistonda bo'lsam, bemalol dokumentim berardim shu Amerika o'ziga. Yoki boshqa masalan, Galapa bor. Men biladiganim, ularga ham masalan berardim, ishonardim. Bizaniki nima? Shu arzon variantni izlaydi. Hammasi narsa qilsin. U mana shu arzon variantni qildingizmi? Ular arzon o'zidan o'zi bo'lmaydi-ku. Yo'q, bepul o'zidan o'zi sizga o'ynatmaydi-ku. Sizdan foyda olish kerak ular. Endi siz bilan dogovor qanaqa bo'lganmi bilmayman. Lekin men ana hozir kelib, u yerda mana biza divini qancha u yerda odamlar biladi. Mana shu odamlar firmalar qaysi firma yomon, qaysi firma yaxshi, u yerda odamlar biladi. Qoida-qonunlarni ham biladi. Prosta biza yutuq chiqqandan keyin uyg'onamiz. Lekin va'dani boshida beramiz. Mayli o'ynab ber, men pulingni beraman deb. Bunaqasini qanchasi ko'rdim-da men. Odamlarimiz o'zi ham nima emas. O'zi ham bir begunoh emas. Shuning uchun men o'zim mana shunaqa nimalarga kodimni bermayapti, u bu bunaqalarga o'zim nima deyman?
Birinchidan bunaqa holatga tushish kerak emas. Bunaqa holatga tushdingizmi, o'zingiz aybdor. Jarayonni bilmaysiz. A bunaqa jarayonni bilmaysizmi, Amerikaga kelganda sizga 10 barobar qiyin bo'ladi. Shuning uchun mana shu, men nima deyman? Agar va'da bergan bo'lsangiz, qancha pul beraman deb, pulini bering, kodni oling. Lekin, ne, kechirasizlar. Pul berib kodni oling emas. U chunki hali yutuq chiqqani bilan hali viza oldingiz emas. Mayli, shu va'da bergan pulingizni bering, lekin vizadan keyin. Shunaqa da'vo qiling. Chunki hali yutuq chiqqani bu Amerika ketdim degani emas. Shuning uchun mana shunaqa odamlar, mana nima? Bunaqa bor-ku mana ko'p bunaqa savollar bo'ladi. Bu firma alayapti, u firma alayapti. Yo, bu sizni alayaptimi? Znaczy, siz shu mana shu sharoitni, mana shu muhitni yaratib bergan odam sizsiz. U boshqadan aybni izlash kerak emas. Nima deyapti, nima deyapti? Boshiga borish kerak. Nimaga? O'zi biz shungacha keldik, shu muhitgacha. Shunaqa bo'ldiki, firmaning qo'lida hamma narsa. O'zi shunaqa holatda kelish kerak emas. Mana shu. Lekin agar haqiqatan bilmaydigan, umuman bilmaydigan odamlar bo'lishi mumkin, bu DV haqida, jarayon haqida bunaqalar nima qilish kerak? Bitta qiladigan ishi, agar pul bermoqchi bo'lmasa, u kompaniya firma bilan ishlamoqchi bo'lmasa, marhamat, elchixonaga yozinglar, isbot dalillar bilan hamma yozsin. Shunaqa aldanganlar. U elchixona o'zi ish nima qiladi? O'zi sahnani orqasida o'zi ishlaydi bular. Bu bitta variant. Militsiya bor, prokuratura bor. Mana shu. Mana shu orqali hal qilinglar. Lekin agar firma siz uchun o'ynagan bo'lsa, hamma ma'lumot ularda bo'lsa, siz hech nima qila olmaysiz. U kodni ola olmaysiz. Tamom, tochka. Mana shunaqa gaplar o'rtoqlar. Hammaga omad. Rahmat hammaga.